Salom hammaga dostlar. Bugungi videomda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun yana TikTokda chiqadigan PUBG turiklarini sinab ko'ramiz. Qani biz ham bajara olamizmi yoki yo'qmi? Hozir birgalikda shunga javob topamiz. Yusi kerak bo'lsa, mana meni Telegram kanalim bemalol o'zingizdan olishingiz mumkin. Juda ham ishonchli va tezkor ravishda tushirib beramiz. Silkasi kommentariyada ham bo'ladi. Videoga esa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Qani bo'lmasam boshladik. Qani let's go bolalar. Birinchi videoni ko'ramiz. Poligonda AWM arjusida 4 ta personaj bor. Ana shunga headshot beryapti. Xo'p, biz ham qani bajarib ko'ramiz. Bizda o'xshaydimi yoki yo'qmi? Hozir birgalikda javob topamiz. Demak, bizga granata kerak bo'ladi. 20 tacha granata yig'ib oldim. Yetib olsa kerak o'xshatishimizga. Xo'p, yerga otamiz. Ustiga borib yotamiz. Vo, natijasi birinchisi. Mana bunaqangi tarzda raso bo'lar ekan. Ana endi ikkinchisini ko'ramiz do'stlar. Hop, sekundiga qarab turamiz. Va yugurib borib, granatani ustiga yotamiz. Oo, o'xshagandek bo'ldi. Nu, yo'q. Hop, navbatdagi urinishimizni ko'ramiz. Granatani ya'ni yerga tashlab olamiz. Aruja bilan yugursammi? Yo'q, o'zi bilan yuguramiz. Oo. Qanaqadir balantroq ko'tarilmayapti, sezgan bo'lsangiz. Yana bir marta ko'ramiz. Hop, yaqinlashdik. Yana shunaqa bo'ldi. Nu, lekin ozgina o'xshagandek bo'ldi. Mayli, chiqsi yo'q. Yana bir marta urinib ko'ramiz. Hop, vaqt tugadi. Oppa. Yana bir marta urinamiz. Oye, umuman boshqa tomonga ketib qoldi-ku bu. Chiqsi yo'q. Navbatdagi urinishni ko'ramiz. Sekund sanayapti, ustiga yotishimiz kerak bo'ladi. Granatani ustiga yotishimiz kerak, tushunyapsizlarmi? Hoppa. O! Ye, tegmadi. Ey, juda ham o'xshadi deb o'ylagandim bor-ku. Yana navbatdagi bir marta urinib ko'ramiz, navbatdagi urinishimiz. Ye, nima bu? Orqa tomonga o'tvaraydi-ku bu. Taslim bo'lish yo'q, baribir o'xshatamiz. Siz esa kuzatishda davom eting. Xo'p, granatadan o'tamiz yana. Oo! Ye! Ko'rdinglarmi nima bo'lganini? Ye, o'xshaganini qaranglar bolalar. Yo'qqan bo'lsa do'stlar, albatta like bosib qo'ysanglar bo'ladi mana shu joyga. Navbatdagi videomizga o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin yana avvalgi videolarga o'xshab, mana shunaqangi motik bilan tomda turgan dushmanni o'ldiryapti. Avvalgi videolarimda ham mana shunaqangi turiklarni olib chiqqanman. Qani biz ham yana bajarib ko'ramiz mana shu joyda qani o'xshata olamizmi yoki yo'qmi? Hop. Ye, burilmay qoldim. Ye, o'lmadi. Ye, qo'y. Navbatdagi urinishni ko'ramiz do'stlar. Birinchisi o'xshamadi, ko'rdingiz? Hop, o'qlab olamiz. Endi davom ettiramiz. Qanaqadir g'alati joy ekan. O'xshatish birozgina qiyinroq tuyulyapti. Nu, mayli, chiqsa harakat qilib ko'ramiz. Taslim bo'lish yo'q. Tegmaganini, nima bo'lib qoldik. Navbatda ko'rinishimizga o'tamiz do'stlar. Siz esa kuzatishda davom eting. Biz esa taslim bo'lmaymiz. Ye, jonga tegdi-ku bu. Balantroq sakramayapti bor-ku bu. Chiq, ko'tar. Ye, o'zim tushun kerak-ku. Aptechkalarni to'ldirib oldik. Qani, yana bir marta urinib ko'ramiz. Hop, ye, joyda adashdim. O, ko'rdinglar. Eng to'g'ri usul mana do'stlar, eng osongina boshdan headshotlarni urib tashlasanglar bo'ldi. Eh, bu trikni ham bajarish birozgina qiyinroq ekan, siz ham bir bajarib ko'ring. Hop, navbatdagisini ko'ramiz. WoW rejimidagi mana shu uydan tushib, skavrotka bilan uryapti. Qani biz ham bajarib ko'ramiz. O, birinchi urinishimiz. O, tegmadi. Chiqsi yo'q. Pastga tushamiz va yana tezgina tepaga chiqib qolamiz. O, qo'limizga nima ushlansa, nima olinsa, mana shu bilan otib ko'raveramiz. Asosiysi biz tekkazishimiz kerak bo'ldi. Skavrotka bo'lish shart emas. Xo'p, hozir macheta bor. O, ya, tegmadi. Hop, ana endi o'roq bilan. O'roq bilan o'rib tashlaymiz. O. Ye, tegmadi. O, emotsiya qilgandi.
Hop, yana maçetani olamiz. Sakraymiz. Ye, rasvo bo'ldi-ku, urilib qolib. Ye, vashe o'xshamadi bu safar. Opa, yana paydo bo'ldik. Kelamiz. Sakraymiz. Ye, qanday tegmadi, tushunmayman. O, o'roqchani olamiz. Mana shu o'roq tegadi bor-ku hozir. Qani. O, tegdi. Gap yo'q. O, emotsiya qilsa o'lib qolar ekan bor-ku. Vashcha chotga chiqdi lekin. Ko'rdinglar do'stlar, mana shu trukni ham o'xshatdik. Siz ham bir bajarib ko'ring, qani o'xshaydimi yoki yo'qmi. Demak, navbatdagi trukimizni ko'ramiz. Navbatdagi trukimiz ham juda ham o'zgacha umuman. To'g'risi bor, PUBG tarixida bo'lmagan bo'lsa kerak. Ko'ryapsizlarmi, qancha uzoqga tushun mashina bilan yurib kelib, tushib qoldi. Shuncha uzoq masofada uchib keldi. To'g'risi, mana shu video haqida kommentariyaga fikringizni yozib keting. Hop, mana shu sariq mashinani oldik. Xuddi mana shu joyga videoda ko'rsatilgan joy, videoda bajarilgan tryuk. Mana shu joyda bajarilgan, bizni urushimizni ko'rishingiz mumkin. Ye? Nima bu? Mashinadan tushib qoldi, всё. Umuman osmonga qarab uchmadi-ku. Navbatdagi urinishimizni ko'ramiz. To'g'risi, birinchi urinishdan keyin hafsalam pir bo'ldi bu truk. O'xshaydimi yoki yo'qmi? Ko'rishlar mumkin. Mashinadan sakrab qoluvdik. Umuman uzoqga uchmadi, xo'p. U ozgina balantroqga uchdi, lekin u personaj tayoqda yotdi. U videoda chit ishlatganmi yoki montaj qilinganmi to'g'risi bilmadim. Hop, mana bu joydan sakrab ko'ramiz. Ye. Umuman rasvo. O'xshatish umuman qiyin bo'lsa kerak, u bilmadim, necha marta harakat qilib ko'rgan. Xullas, sariq mashinamizda o'xshamadi, buggida sakrab ko'rishga qaror qildim. Buggy mashinasi bilan bajarib ko'ramiz, qani o'xshaydimi yoki yo'qmi. Buggida to'g'risi bilmadim, bunaqangi balantroqga sakrasa bo'ladimi yoki yo'qmi. Nisbatan buggy sariq mashinaga qaraganda sekinroq yurar ekan. Hoppa, qani. Ya, bir xil-ku. Bir xil, vashcha o'xshamadi umuman. Hozir personaj qaysi joyda turgan, sizlarga ko'rsataman. Mana bu joy Apeshka bozori bo'lib ketibdi. Demak, uzoqdagi qaysi personajni urishimiz kerakligini, hozir sizlarga qaysi joyda turganligini ko'rsatib beraman. Uzoqda ko'rindi, ko'rishlar mumkin. Mana shu personajni biz boyagi joyda sakrab turib, uchib kelib urishimiz kerak bo'lardi. Agar uchganimizda mana shu joyga yetib kelganida o'xshatishimiz mumkin edi. Nu buni hozir sizlarga boshqacha uslubini ko'rsataman. Hoppa, ko'rdinglarmi? Mana do'stlar, bu trukimizni to'g'risi umuman o'xshatish qiyin bo'ldi. O'xshamasa ham kerak. Fikringlarni o'zingizlar kommentariyada yozib ketinglar. Davom etamiz. Yana bov rejimdagi mana shu uydan sakrab tushib, mana shu joydagi turgan dushmanni qo'li bilan urib, davet qilib yuboryapti. Menimcha osonga o'xshayapti. O'xshatsak bo'ladi. Qani, ko'ramiz. Ye, tegmadi. Emotsiya chana. Hop, navbatdagi urinishga o'tamiz do'stlar. Menimcha bu eng oson truklardan biri bo'lsa kerak, o'xshatsangiz bo'ladi. Hop, qani. Mana ikkinchi urinishda ko'rishlar mumkin do'stlar. Bu yog'i endi vashcha chotki bo'lib ketdi. Ikkinchi urinishni o'zida yo'q, ko'rishlar mumkin, mana shu trukni o'xshatib yubordik. Nisbatan osonroq ekan, to'g'risi, siz ham bajarib ko'rsangiz bo'ladi. Do'stlar, sizlarda ham shunaqangi videolar bo'lsa, bizni Telegram manzilga yuborsangiz bo'ladi. Keyingi videoda olib chiqamiz albatta YouTube'ga. Bugungi videolarimiz va truklarimiz mana shulardan iborat edi. Videom yoqqan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman do'stlar. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Hammaga rahmat.